assalomu alaykum aziz muxlis ukraina rossiyaning tovushdan 10 baravar tezroq uchadigan giper tovushli raketasini urib tushirganini aytmoqda ukraina harbiy havo kuchlari qo'mondoni nikolay aleshuchkin ma'lumot berishcha mamlakatda aqsh tomonidan berilgan patriot havo hujumida mudofaa tizimi rossiyaning tovush tezligidan 10 baravar kuchliroq bo'lgan giper tovushli raketasini kinjalni ilk bor urib tushirishga muvaffaq bo'lgan uning so'zlariga ko'ra raketa hafta boshida kiyevga qilingan havo hujumi davomida urib tushirilgan ma'lumotlarga ko'ra raketa mig o'ttiz bir k harbiy samolyotidan uchirilgan bo'lishi mumkin ma'lumot uchun patriot havo hujumidan mudofaa tizimi oltmish sakkiz kilometrgacha radiusdagi hududni himoya qilishi elliktagacha nishonni kuzatishi va ulardan beshtasini bir vaqtning o'zida urib tushirishi mumkin yuqori aniqlikka ega mudofaa tizimi samolyotlari qanotli raketalar kattaroq dronlar va qisqa masofali ballistik raketalarga qarshi juda foydali hisoblanadi